assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar boks ixlosmandlari sizlarga serbiyada bo'lib o'tayotgan boks bo'yicha jahon chempionatining tezkor xabarlarini ulashishda davom etamiz bugun 28 oktyabr 3 nafar bokschimiz ringga ko'tariladi do'stlar videoyimizni boshlashimizdan oldin maksimal darajada like va подписаться tugmachalarini bosib qo'ying Videomiz keng tarqalib boshqa boks muxlislariga ham yetib borsin alloh barcha bokschilarimizni va shu videoni ko'rib turganlarni qo'llasin deya videoymizni boshladik bugun 28. oktyabr kuni chempionat doirasida 3 nafar bokschimiz ringga ko'tariladi ular mirazizbek mirzahalilov lazzbek mullajonov asadxo'ja Hoca, mo'dinxo'jayevlar mirazizbek mirzahalilov raqibi aqshlik bokschi harli jamol Mirazbek minus ellik yetti kilogram vazn toifasida jang bugun toshkent vaqti bilan 16:10 dan boshlab UzReport telekanali orqali to'g'ridan to'g'ri efirga uzatiladi lazbek mullajonov plyus kg vazn toifasida eronlik buriya amiri bilan jang olib boradi bu jang ham 28 oktyabr ya'ni bugun toshkent vaqti bilan 18:30 dan boshlab UzReport telekanali orqali efirga uzatiladi Asad asadxo'ja Xo'jayev ham bugun ringga ko'tariladi Asad Xo'ja birinchi jangida irlandiyalik raqibi ustidan g'alaba qozongandi. ikkinchi jangida falastinlik raqibiga duch keladi raqibining ismi ahmed harara ushbu jang ham toshkent vaqti bilan yigirma biru ellikdan boshlab uz report telekanali orqali efirga uzatiladi eslatib o'tamiz asadxo'ja minus oltmish yetti kilogramva toifasida quzlar ucchala bokschimizga ham omad tilagan holda videoymizga yakun yasaymiz videoimizga ya, layk like, bosib qo'ying keng tarqalishi uchun bosgan bo'lsangiz o'z minnatdorchiligimni bildiraman bizning videolarimizni kuzatishda davom eting e'tiboringiz uchun rahmat bizdan uzoqlashmang